Kecha qayerda edingiz? Kechami? Kecha qayerda edingiz? Xullas, men ularga aytdim, saunaga bormaylik dedim. Kimlar? O'tkir bilan Asqarga. Dachaga ketayotgandik. Keyinchi? Keyin mashina buzilib o'tiribdi-de. Keyinchi? Ustaxonaga bordik. Borsak, kiyim kechak bozor bo'yapti. Keyinchi? Keyin meva bozorga kiruvdik. Ikkita qiz kutib oldi. Ey, ey dedim, mani aralashtirmalaring. Uyda guldek xotinim kutib turibdi dedim. Lekin olib kirib ketishdi. Keyinchi? Yechintirdik. Faralar alishgan ekan. Babrab o'ziniki emas ekan. Shundoq yechintirsak, Ikkita katta katta onor turibdi-da. E, nima bo'lsa bo'lar deb turib, shunday tishladim. Voy dod deb anavi qizlar yugurib yuribdi-de, O'tkir orqasidan quvlab yuribdi-de. Men aytdim, ey dedim, xotinlarimiz bor dedim. Bizga yarashmaydi bunaqa ish deb aytdim ularga. Siz shunaqa deysizmi? A nima ham deymanman. Siz? Ey, nech pul ketsa ketsin, shuni qilaylik deb O'tkir turib oldi. Keyinchi? Soldiq. Nimani soldingiz? A mevalarni pulini berdik-ku. Ishon, hech narsa qilganim yo'q. O'zim shunday uxlaganga soldimda, mundoq ko'zimni qiri bilan qarasam, Itarib yotibdi-de mashinani. Bor kuchi bilan itardi. Zavat bo'lmadi. Shunday meva-chevalar bilan kvartiraga borsam, Yekusi ham qizlarni oldidan chiqib kelyapti. Aldamayapsizmi?